Bu malun bu endi bunga endi ta'rif yo'q bunga. Sog'liq saqlash viloyat. Dordarmon Namangan viloyat. Qosimov, Iminov. Haromni yegan odam haromxo'r bo'ladi. Ne ko'rmadim emas, ko'rib turib nimaga javobgar qilmading? Fohisha bilan bir xil bo'lib qolasan ertaga. Iminov bor edi boshlig'i. 46 ta odam o'lgan bu bo'yicha de. Bularning manfaati xalq manfaatidan ustun. Anu o'zini jig'ildonini o'ylagan holatda haromxo'r uni zaharlab o'lib ketishga ham rozi. Xalqni sifatsiz dorilar bilan zaharlab fuqarodan 46 tasi nobud bo'lganligi, ya'ni vafot etganligi, hozirgacha shu faoliyati o'zi 19 yil davomida tekshirilmagan ekan. Ammo aybsiz odam tortib qo'yib turib, deli yopilib ketish kerak edi, mana hujjatlar bitta joyga bunday qilib chiqib ketish kerak. Voy, toba qildim dedi. Voy, shuncha odam zaharlashga meni nimam yetmaydi, to'g'risi gap. Mayli, noqonuniy pul topaylik dedi. Chegaradan noqonuniy o'tkazilgan bo'ladi. Tugagan, vobshe endi. Tugab, endi bo'ldi. Bu miyasi endi odoy tamam bo'ldi buni. Uzvermet hammasi soxtakorligi bo'yicha dalil bilan isbotlanyapti. Lekin prokuratura nima qiladi? Yopdi qiladi. Hujjat bilan men isbotlovchi dalil mavjud. 5 milliarddan 3 milliard 200 kamomat. Vijdonan bo'lish kerak doma lekin bor-ku. Prezidentga xiyonat deb kim aytiladi? Odamlarni edi shifo ishlab yurdi, o'lib ketdi 46-tasi. Mana xatim mana edi turibdi. Ularga shaxsiy jig'ildoni muhim. U prokuratura bilan birgalikda mana tergovchi yordam bersa ham yopib bo'lmaydi. Viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi ham jim turibdi.